ularga ko'z quloq bo'lsak, ularning tarbiyasiga chin yurakdan yaqinlashib qarasak, hech qachon adashmagan bo'lamiz. Chunki sarmoyani orqasidan yugurib xalq tarbiyasidan uzoqlashib ketyapmiz, farzandlarimizni tarbiyasidan. Hurmatli azizlarim, buni unutmanglar. To'g'ri, milliard bo'lishi mumkin, agar bir nosog'lom yoki tarbiyasiz farzandi bo'lsa, uni yegan noni o'ziga yuqmaydi bechora ota-ona. Tak что, birodarlarim, azizlarim, hamma vaqt mana shu kechagi tadbir o'tkazyapmiz biz. Bizning mahallamizda, Obzarang mahallasida yilni 4 faslida har 3 oyda bitta nima o'tkazamiz, tadbir o'tkazamiz, mini futbol bo'yicha. Mana bu 4-qishki kuzgi tadbirimizda olib boryapmiz. Hurmatli azizlarim, sizlarni shu bugun kelganlaringizga xursandman. Молодежь, yoshlar, hammalaringizga baxt omad tilab qolaman. Esimdan chiqmasin yana bir narsa, jami O'zbekistondagi mahalla fuqarolar raislariga hammalariga omad tilab qolaman. Ularning ishlari yengil emas. Xalqning xizmatida hamma